assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar efirda huquqiy jamiyat sari deb nomlangan ko'rsatuvimizning navbatdagi soni bugungi ko'rsatuvimizda kuni kecha qabul qilingan pedagogning maqomi to'g'risidagi o'zbekiston respublikasi qonuni hamda uning mazmun mohiyati xususida so'z yuritamiz ayni mavzuda suhbatlashish uchun studiyamizga termiz davlat universiteti yuridik fakulteti degani Pulatov mirzohid xo'zimurodovichni taklif qilganmiz mirzohid aka studiyamizga xush kelibsiz aytish mumkinki so'nggi 5-6 yil ichida pedagoglarni har tomonlama qo'llab quvvatlash ularni majburiy mehnatdan ozod etish ularning sha'ni va obro'sini muhofaza qilish borasida e'tiborga molik ishlar amalga oshirilmoqda uzoqqa bormaylik yangi konstitutsiyamizda ham ta'lim sifati o'qituvchilar sha'ni va obro'sini muhofaza etish belgilangani ayni muddao bo'ldi shunday emasmi dastlab mirzazohid aka shular haqida fikrlaringizni tinglasak so'nggi yillarda o'qituvchilarga pedagoglarga katta e'tibor qaratilmoqda davlat rahbariyati tomonidan qabul qilingan qonunimizni boshlanishi o'tgan yilga borib tag'aladi bu ikki ming yigirma uchinchi yil o'ttizinchi aprelda o'zbekiston respublikasining konstitutsiyasi qabul qilindi yangi tahrirda ushbu konstitutsiya orqali juda ko'plab sohalarga katta yangiliklar kiritildi ko'plab yangi normalar belgilandi shu qatorida albatta pedagoglar maqomi to'g'risidagi yangi normalar ham yangi tahrirda konstitutsiyadan joy oldi jumladan o'zbekiston respublikasi konstitutsiyasining ellik ikkinchi moddasida shunday norma belgilandiki o'qituvchining mehnati davlat rivojlanishining asosi sifatida belgilandi shuning bilan birgalikda davlatning xalqning ma'naviyati madaniyatini yuksaltirishda o'qituvchilarning mehnati alohida e'tirof etilishi uning asosi sifatida qaralishi konstitutsiyamizning ellik ikkinchi moddasida belgilab qo'yildi shu bilan birgalikda ushbu moddaning ikkinchi qismida shunday norma qo'shildiki ya'ni o'qituvchining sha'ni qadr qimmatini davlat doimo muhofaza qilib borishi belgilab qo'yildi shu bilan birgalikda 51 moddada davlat oliy ta'lim muassasalari nodavlat oliy ta'lim muassasalari faoliyatini ham muvofiqlashtirib borishi ularga akademik boshqaruv mustaqilligini berishi bilan bog'liq normalar ham qo'shimcha sifatda kiritildi konstitutsiyamiz 53 moddasida har bir inson ilmiy erkin tadqiqot ishlarini amalga oshirishi mumkinligi intellektual faoliyat bilan shug'ullanishi mumkinligi belgilab qo'yildi mana shu yangiliklarga ko'p bo'lmadi hali hali bir yil bo'lgani yo'q lekin shunday bo'lsada bitta uh, katta bir qonun qabul qilindi ushbu qonun o'zbekiston respublikasida ko'p sonli ya'ni eng ko'p uh, davlat ishida faoliyat yurituvchi qatlam bu o'qituvchilar hisoblanadi evet. qariyb uh, respublikamizda yetti yuz mingga yaqin pedagoglar faoliyat yuritib keladi hozirgi kunda hech bir soha vakillari yetti yuz mingga bormaydi shuning uchun o'ylaymanki bu juda ko'plab oilalarga katta bir quvonch olib bordi katta bir sharaf tuyg'usini his qilishida albatta amaliy yordam berdi jumladan ikki ming yigirma to'rtinchi yil birinchi fevral kuni o'zbekiston respublikasining to'qqiz yuz birinchi sonli qonuni qabul qilindi ushbu qonun orqali pedagogning maqomi to'g'risidagi normalar belgilab qo'yildi rahmat ma'lumotlar uchun albatta bu qonun qabul qilinishi uzoq kutilgan bir huquqiy hujjat hisoblanadi shunday emasmi mazkur qonun bilan pedagoglarning huquq va majburiyatlari to'liq to'laqonli ta'minlanadigan bo'ldi shu haqida fikrlaringizni tinglasak albatta bu qonunning qabul qilinishi nega qabul qilindi nega degan savollar bo'lishi mumkin albatta bu yerda yana bir narsani e'tiborga olish kerak ustoz otangdek ulug' degan maqol bor albatta lekin ba'zi vaqtlarda shunday holatlar bo'ldiki bu umuman aksi bo'lgan holatlar bo'ldi bu qonun bekordan bekorga qabul qilinmadi yoki o'zbekiston respublikasi konstitutsiyasini o'sha kiritilgan moddalarga bekorga bu normalar qo'shimcha sifatida kiritilmadi buning albatta o'ziga xos obyektiv subyektiv sabablari bor jumladan mana shunday holatlar bo'ldiki ba'zi holatlarda o'qituvchilar maqomi juda quyi darajaga tushib ketgan holatlar bo'ldi shunday holatlar bo'ldi o'qituvchilarni sha'niga teguvchi ya'ni ularni bir majburiy mehnatga jalb etish holatlari bo'lgani hech kimga sir emas eshitganmiz ko'rganmiz maktab direktori yoki aytaylik universitet rektori yoki institut rektori bo'ladigan bo'lsa uning oldiga birinchi vazifa qo'yilardi shunaqa davrlarda ya'ni ularga paxta planini to'ldirishda o'qituvchilar qanchalik rol o'ynashi shu narsa bir unga bosh og'riq bo'lardiki qanday qilib men paxtada eson omon chiqaman hmm. yoki qanday qilib mening o'qituvchilarim shu belgilangan vazifani uddalaydi degan holatlar bo'ladi fan doktori yoki professor unvoniga ega bo'lgan olimlarimiz dalalarda xizmat qilgan holatlari bo'ldi ya'ni umuman faoliyatidan boshqa bir faoliyatlar bilan shug'ullanishga majbur bo'ldi shunday holatlar bo'ldiki ya'ni ko'chadagi tuprog'ini elaydigan ham o'qituvchi bo'lib qoldi o'ylaymanki bu qonunning qabul qilinishi tag zamirida juda ko'plab bir sabablar yotibdi bu qonun bejizga emas bejizga yetti yuz mingga yaqin pedagog xodimlarimiz bu qonunni uzoq kutilgan demayapti bekorga bundan bunchalik katta darajada quvonmayapti shuning uchun albatta o'ylaymanki bu qonunning qabul qilinishi kelajakda ham pedagoglarning maqomi eng yuqori darajada bo'lishini ta'minlaydi o'zi umuman olganda davlat rivojlanishida eng birinchi uni lokomotivlaridan biri ta, ta'lim bo'ladi chunki qaysi davlat bo'lsinki ta'limga e'tibor bersa yoshlarning bilim olishiga qanchalik e'tibor bersa o'qituvchini qanchalik uni ijtimoiy himoya qiladigan bo'lsa yuqoriga ko'taradigan uni e'zozlaydigan davlatgina kelgusida rivojlanishi aniq bo'lib xizmat qiladi o'ylaymanki bu kelgusida ta'lim tizimining butkul rivojlanishida shu o'qituvchilarning o'z kasbiy faoliyatlarida yuksak marralarni zabt etishida dasturli amal bo'lib e, mustahkam bir poydevor vazifasini o'taydigan qonun bo'ldi bu qonunning e, qabul qilinganligi e, ham o'sha konstitutsiyamiz ellik ikkinchi moddaga kiritilgan normalarni mustahkamlash maqsadida qabul qilindi o'zbekiston respublikasi qonuni degani bu konstitutsiyadan keyingi o'rinda turuvchi normativ huquqiy hujjat hisoblanadi bu nimani anglatadi o'zbekiston respublikasi qonuni darajasida bu maqomning belgilab qo'yilishi kelajakda buni hattoki prezident qarori bilan hattoki vazirlar mahkamasining qarori bilan yoki bir vazirning buyrug'i bilan bu maqomga qandaydir bir doxil qiladigan bir masalalarni kiritolmaydi aytingchi yangi qonun bilan pedagoglar hayotiga qanday o'zgarishlar ro'y beradi qanday yangiliklar bor shular haqida fikrlaringizni ma'lumotlaringizni tinglasak albatta pedagoglar hayotida muhim yangiliklar bo'lyapti ko'plab yangiliklar bo'lyapti ushbu qonun bilan shu kunlarda ayniqsa nega bunday deyapman kuni kecha prezidentimiz tomonidan ijtimoiy himoya vakillari bilan ijtimoiy himoya masalalari bo'yicha katta bir selektor o'tkazildi ushbu selektor orqali ijtimoiy masalalar bo'yicha har bitta vazirlikka alohida bir ustuvor vazifalar belgilab berildi jumladan oliy ta'lim tizimida ham kuni kecha oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligiga yangi vazir tayinlandi yangi vazifalar belgilab berilyapti oliy ta'lim tizimiga shu bilan birgalikda ko'plab yo'nalishlarda katta bir yangiliklar bo'lishi kutilyapti endi pedagogning sha'ni qadr qimmati shu darajada himoya qilinyaptiki ushbu qonun bilan jumladan uning faoliyatiga noqonuniy aralashish taqiqlanyapti qonun darajasida taqiqlanyapti ya'ni uning faoliyatiga aralashish aytaylik uning faoliyatiga tegishli bo'lmagan topshiriqlarni berish uning faoliyatiga aralashish unga har xil tekshiruvlarni o'tkazish orqali har xil ta'sirlarni o'tkazish qonun bilan taqiqlanmoqda shu bilan birgalikda majburiy mehnat umuman o'qituvchilarga pedagog xodimlarga taqiqlanyapti o'qituvchilar dars o'tayotganda yoki dars mashg'ulotlarida qanday dars o'tish kerakligini qanday texnologiyadan foydalanadi qanday metoddan foydalanadi bu bo'yicha ham erkin tanlay olishi mumkinligi qonun darajasida belgilab qo'yilyapti ya'ni o'qituvchini ok ma'lum bir qolipga solib qo'ymasdan unga erkinlik berish kreativ fikrlash qobiliyatini o'stirish uchun unga zarur imkoniyatlar qonun darajasida berilyapti maktab ta'limida qanday yangilik bo'lyapti ushbu qonun orqali ya'ni murabbiylik faoliyati joriy etilyapti endi oliy ta'lim muassasani bitirib endi boradigan kadr bir yil davomida o'ziga tajribali bo'lgan o'qituvchilar tomonidan e, murabbiy tayinlanadi unga nisbatan o'sha maktabda uzoq yillik tajribaga ega bo'lgan e, kasbiy mahoratga ega bo'lgan pedagog xodimlar yangi kelgan o'qituvchilarga bir o'quv yili davomida murabbiylik qilib boradi va murabbiylik qilganligi uchun alohida haq oladilar bu ham albatta maktab ta'lim tizimida ta'lim sifatini o'stirishda albatta bu katta rol o'ynaydi deb katta xizmat qiladi deb hisoblaymiz shu bilan birgalikda e, pedagoglar ijtimoiy himoya masalasi ham ushbu qonunda nazarda tutilgan qanday ijtimoiy himoya masalalari bo'lishi mumkin deyish mumkin albatta bu yerda bepul tibbiy be ko'rikdan o'tish aynan pedagog xodimlar uchun e, yoki aytaylik ularning farzandlariga davlat aytaylik maktabgacha ta'lim muassasalarida e, imtiyozlar berilishi imtiyozlar berilayotganligi birleşi. yoki aytaylik ularga qisqartirilgan ish vaqti berilayotganii albatta bu avval ham bor edi qisqartirilgan ish vaqti mehnat qonunchiligi bo'yicha endi vazirlar mahkamasiga shunday huquq berildiki o'qituvchilarning pedagoglarning toifasidan kelib chiqib ularga eng bir minimal talablardan ham ko'ra yanada kamroq vaqtni belgilab qo'yish mumkin yoki ularga aytaylik mehnat ta'tilini eng maksimal muddatdan ham yuqoriroq muddatlarni belgilab qo'yish vakolati berilyapti shu bilan birgalikda o'qituvchilarga huquqlar bilan birga majburiyatlar ham berilyapti ya'ni Uh -huh. yuqori kasb etikasiga ega bo'lish kerakligi belgilab qo'yilyapti ya'ni etika albatta o'qituvchi etika nuqtai nazaridan o'sha talabalarga o'quvchilarga namuna bo'lishi kerak o'sha talaba qaraganda shu o'qituvchiga ge, kelajakda o'qituvchi bo'lishni orzu qilishi kerak shu uh -huh. rahbariyatiga qaraganda o'sha aytaylik fakultet dekani bo'lishi mumkin kafedra mudiri bo'lishi mumkin uning yurish turishiga qarab kiyinish madaniyatiga qarab yoki so'zlashish madaniyatiga qarab talabada shunday fikr shakllanishi kerakki kelajakda men ham oliy ta'limda ishlayman degan bir qarash bo'lishi kerak niyat shakllanishi kerak shuning uchun albatta pedagogning etikasi degan tushuncha qonunga kiritildi shu bilan birgalikda qonunchilikda birinchi marta kimlar pedagog bo'lolmaydi deyilgan normalar ham aniq belgilab qo'yildi jumladan pedagog faoliyati bilan shug'ullanishiga xalaqit beradigan kasallik bo'ladigan bo'lsa ushbu fuqaro pedagog bo'lolmaydi shu bilan birgalikda agar qasddan jinoyat sodir etgan fuqaro ham kelgusida hech qachon pedagog lavozimida ishlayolmaydi bu nima degani masalan jinoyat qonunchiligida borki jinoyat turlari to'rtga bo'linadi ijtimoiy i̇şte, xavf katta bo'lmagan uncha og'ir bo'lmagan og'ir yoki o'ta og'ir jinoyat turlarni sodir etgan agar fuqarolar bo'ladigan bo'lsa kelgusida u ijtimoiy xavf katta bo'lmagan jinoyat sodir etsa ham qasddan agar sodir etadigan bo'lsa kelajakda ushbu xodim hech qachon pedagog bo'la olmaydi o'qituvchilarning malaka oshirishi bilan bog'liq normalar ularning o'sha rag'batlantirish ularni qanday rag'batlantiriladi ya'ni ularga qanday davlat mukofotlari beriladi yoki moddiy tomondan qanday rag'batlantirish choralari qo'llaniladi bu ham qonunda o'z aksini topdi hozirgi kunda aytish mumkinki oliy ta'lim tizimida faoliyat yurituvchi professor o'qituvchilarning oylik maoshlari masalan havas qilarli darajada deyishimiz mumkin boshqa ayrim ko'plab rivojlangan davlatlar bilan solishtirganda shu bilan birgalikda mana kuni kecha termiz davlat universitetida ham kpi tizimiga o'tildi kpi tizimi bu o'qituvchilarning faoliyati samaradorligiga qarab to'rtta yo'nalishda ular agar faoliyatda katta natijalarga erishadigan bo'lsa ular oylik maoshlaridan tashqari yana qo'shimcha ustamalar olishi mumkin yuz foizdan yigirma besh foizgacha ustamalar oladi ya'ni hozirgi kunda bittagina termiz davlat universitetini o'zida sakkiz yuzga yaqin professor o'qituvchilar faoliyat yuritadi yani, ana shu professor o'qituvchilar agar kpi tizimida o'zini faoliyatini agar yaxshi tomondan ko'rsatib bera oladigan bo'lsa yanada ustamalar belgilanyapti shuning uchun men o'ylaymanki hozir bizni xalqimizda shunday bir qarash shakllanyaptiki e, kelajakda mening farzandim ham oliy ta'limda ishlasin deydigan niyat qiladigan ota onalar paydo bo'lyapti <laughs> masalan biz avval ko'rmagan edik e, masalan farzandim katta bo'lsa prokuror bo'ladi farzandim katta bo'lsa sudya bo'ladi yoki bir boshqa bir iqtisodchi e, bo'ladi bankir bo'ladi degan qarashlar borda Bu buni hamma biladi <laughs> endi esa hozir shunday bir qarashlar paydo bo'lyaptiki ya'ni ko'ryapti ular yoshlarimiz ham ota onalarimiz ham mana shu orzu maqsadlarni qilishayotgan albatta quvonarli holat mirzohid aka studiyamizga tashrif buyurganingiz bergan ma'lumotlaringiz va savollarimizga javoblaringiz uchun o'z minnatdorchiligimizni <laughs> bildiramiz aziz tele tomoshabinlar shu bilan biz uchun ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi e'tiboringiz uchun rahmat xayr salomat bo'ling